o'zi yurar so'rlar aka. Baquvatlik e'tibor berib qo'yasizlar. O'ta qalin baquvatidan qilib berganmiz. 30 kilolik odamlardan bemalol 20 tasini ko'taraveradi. 2,5-3 razmerda qilib Toshkent shahriga tayyorlab berdik. Materiallarga e'tibor berasizlar. Stoykalarimiz 10-10 qalinidan, mana bu joylari lazer gullardan qilib berganmiz. Bu gullar ham 1,8 qalinliklardan tayyorlab berilgan. Razmerlari bu so'rimizning 2,5-3 razmerda bo'lgan polni bo'lib g'aykali yig'ishtirilgan qilib beraveramiz. Narxlari 2,5 million so'mdan boshlab 4 million so'mgacha bo'ladi. Bu so'rimizda g'ildiraklarigacha bor, ayollarimiz uchun juda qulay, sababi uydagilar dam olib turgan payt bezovta qilish shart emas, bemalol o'zlari bir tarafga surib taglarini bunga o'xshatib tozalab olib qo'ysam bo'laveradi. Kimga shunaqangi temir so'rlar hamda darvozalar xizmatlari kerak bo'lsa, pastda raqam qoldirib qo'yamiz, aloqaga chiqib olasizlar, O'zbekiston bo'ylab dostavka qilib beramiz. Sog' bo'lasizlar.